odamlar o'zini mol mulkini, ko'chmas mulklarini sotishga to'g'ri keladi. Bu narsa bor. Juda ham bir qiziqarli savol kelib tushgan. Uy joyini sotsa yoki mol mulkini sotsa, soliq chiqmasligi uchun aynan nimalarga e'tibor berish kerak deyilgan? Juda ajoyib savol. Haqiqatan ham ko'p duch kelamiz bu masala bo'yicha, chunki pulga bog'liq bo'ladi fuqarolarning aynan notarial idorasida yoki masalan realtorlar bilan yoki birjalarda oldi sotdi qilayotgan paytda o'sha narsalarga ahamiyat qilishlari urg'u berardik. Soliq kodeksining 378-modda 7-bandiga binoan ko'chmas mulk nazarda tutiladi. Endi ko'chmas mulkni ham ikki xil turga bo'lamiz. Ya'ni noturar obyektlar mavjud hamda turar uy joylarga bo'lamiz. Birinchisidan boshlayotgan bo'lsak, noturar obyektlar misol tariqasida bundan keltirib o'taveraman, qaysi holatlarda qanday bo'lishini. Deylik, masalan, bugun kunga agar 26-yilning yanvar oyida, fevral oyida harakatni amalga oshiryapti fuqaro, deylik, bugun notarial idorasiga bordi. Birdan misol tariqasida keltiramiz. Summalar bilan aytsangiz ham mayli, tushunarli bo'lishi uchun. Shunday qilamiz. Notarial idorasi deylik, bugun boryapman, noturar obyektda jismoniy shaxs o'ziga tegishli bo'lgan ko'chmas mulk, endi summa deylik 100 million so'm miqdorida qiymatga ega bo'lgan ko'chmas mulkni uchinchi shaxsga, xaridorga sotayotgan paytda, realizatsiya qilayotgan paytda, demak, o'sha notarial idorasida belgilanadi summalar. Ya'ni taraflarning kelishuviga binoan, oluvchi va sotuvchining o'rtasidagi. O'sha ko'chmas mulkni 100 millionga sotgandan keyin xarid qilgan odamlar sotib olgan 100 millionlik hujjat tasdiqlanadi notarial idorasida. Xarid qilgan odam kelajakda agar o'sha xonadonda sotayotgan bo'lsa, bilamizki, bugungi kunda u notarial idorasiga borib 100 million so'mga xarid qildi ushbu xonadonni. Agarda sotayotgan bo'lsa, demak 100 milliondan ortiq bo'lgan pul mablag'ga, deylik, misol uchun 120 million yoki 150 million so'm miqdorida sotayotgan bo'lsa, 100 milliondan ortiq avval sotilgan qiymatga nisbatan ortiqcha bo'lgan summaga deklaratsiya asosida 12% daromad soliq to'laydilar. Demak, bu yerda muddatlar, vaqtlar cheklanmagan. Ya'ni bu xoh fuqaro 10 yil oldin xarid qilgan bo'lsa, xoh 1 yil oldin yoki bo'lmasa 1 hafta oldin xarid qilgan bo'lishidan qat'iy nazar, demak, asosiy hisoblanadi. Agar mabodo Anvar aka shu yerda savol berib ketay, 100 millionga olgan ko'chmas mulkni, noturar ko'chmas mulkni uchinchi shaxsga yana 100 millionga sotadigan bo'lsa, daromad solig'i paydo bo'lmaydi, shundaymi? O'rtadagi ijobiy farq bo'lmagani sababli jismoniy shaxslarda deklaratsiya asosida daromad solig'i hisoblanmaydi.